Xo'p, barchaga salom. Xalq olami kanalimizning a'zolari va obunachilari. Qo'qon bozoriga yetib keldik. Оптом narxlarda оптом ketalar. Do'stlar, ko'ringlar. Juda ham arzon narxlarda. Nechi puldan, aka, bular? 90 mingga 80. 90 ming so'mga 85 mingdan ekan, do'stlar. Размер i katta, kichik ketaveradi mana. Kichikroqlari arzonroq ekan. 85 ming, kattalari 95 ming, 90 mingdan ekan. Mana shunaqa krossovka ketalar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Xo'p. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda 50 ming so'mdan скидка qilib yuborishibdi. Xitoydagi bo'lsa kerak bu ham. 50 ming so'mdan. Nima deyapti? Dahshat podojlari, kauchi yumshoq, konditsionerli, setkali, setkasiz. Ha, bu tepadalar 70 mingdan ekan, super narxlarda. 70 ming so'mdan, do'stlar. Nima deyapti? Ha, bu yoqda qimmatroqlari bor mana. Skitterich degan, Skitterich mana shunaqa krossovkalarimiz ham bor. Mana boss so'raganlar uchun fashion krossovkalarimiz. Qoraga qoramika, qoraga siyrimika. Xo'p, do'stlar, krossovka Xitoyniki, Turkiyaniki bor. Hammasidan mana bu yerda formalarimiz ham bor. Kelaverasizlar Оптом bozoriga, Qo'qon bozoriga. Haftada 2 kun bo'ladi. Seshanba va shanba kunlari katta bozor, do'stlar. Mana shunaqa bayazlar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar.